Tinchlikmi? Kech ochding? Bo'yanyotgandim-da. Uzr, eshitmabman. Shkafga kimni yashirding? Tushunmadim gapingizga. Hammom bug'langan. Sani sochlaring quruq. Divanni-ku tagiga kirolmaydi. Joy tor. Demak, sandan boshqa yana kimdir bu xonada bor. Siz shunchaki jinnisiz. Rostini aytmoqchi emassan. Shkafni ochishing ham shart emas. Rahmat. Sal boshqacharoq yo'l tutamiz. 3 gacha sanayman va to'g'ri shkafga qaratib o'qizaman. Jin ursin. Agar to'g'risini aytsang, o'ylab ko'raman. 1, 2, 3. Yo'q.